Ertalab bo'ptimi? Qani soatni ko'raylikchi. 8:30 bo'pti-ku. Hayyo, barchangizga assalomu alaykum. Men Salman Kompotman. Yangi videomga xush kelibsizlar. Videolar kelishinglardan kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni so'rab qolaman. Mana bugun videoda qishloqdagi sarguzashtlar, mana mening yangi ko'chib kelgan uyim. Bo'lmasa videoni oxirigacha ko'ringlar. Bugungi video juda qiziq bo'lishi aniq. Qani bo'lmasam ketdik. Qani bu merda oldiga bitta kirib ham chiqaylikchi. Menda na tomorqa bor, na boshqa narsa bor. Bu Dark bormikan? Dark. Eshik ochiq-ku. Dark yo'q ekan. U shaharga ketgan bo'lishi kerak. Yana kim bor edi mana bu yerda? Mana bu yerda Leon uyi bor edi. Leo. Bormisan? Leo, qani nima qilyapsan buni uyda? Leon uyiga kirish mumkin emasmi? Nimaga kiryapsan? Birovning uyiga so'roqsiz. Yomg'ir yog'ayotgan ekan, shunga kirib olaverdim. Yomg'ir yog'sa tashqarida tur. Birovning karavotgacha chiqib olgansan. Bo'pti, hozir chiqib ketaman. Lekin o'ziga aytma. Aytaman o'zi kelsa ham. Jiddilar o'zidan ketadimi? Men. Assalomu alaykum, mer. Va alaykum assalom. Uyingda ish yo'qmi? Bor. Unda nimaga ishni yo'qmayapsan? Uzr endi men. Menga bitta ish yo'qmi? Men tomorqam ham yo'q, tomorqa qurib olaymi? Mer tomorqa qurasanmikan? Tomorqa qursang, tomorqa qur. Senga bitta ish bor. Meni uyimda ishini ko'ryapsanmi? Ha, ko'ryapman. Shunaqa eshikdan qo'yib chiqish kerak hamma joyga. Uyimni ichiga kirsang, o'rtadagi sandiqdami bitta sandiqni ochsang, eshiklar bor shunday. Oldidan qo'yib chiq. Kirka va bolta ham bor. Olib qo'yib, eski eshiklarni men yopib ber. Xo'pmi? Bo'pti hozir. Meram. O'rta sandiqda ekan. Mana ozgina olamiz va mana shuni ham olamiz. Bo'ldi, mer. Men hozir qo'yib ketaman. Bo'pti, tezlash. Bu butun qishloqqa yetmaydi bu. Butun qishloqqa bir stak olish kerak. Qishloq juda katta. Mana bu sotiladigan uylarga ham qo'yib chiqish kerak. Leon uyiga ham qo'yaman. Mana o'zimning uyimga ham bitta qo'yay. Men merda oldiga bitta kelib chiqaydi. Mer? Nima deysan? Bir dam olishga ham qo'ymaysan, ey. Bu o'zimizni mana shu quduqdan bu yoqqa territoriyaga qo'yaymi yo narigi territoriyaga ham qo'yaveraymi? Yo'q, mana bu quduqdan bu yoqqa qo'y, ahmoq. U yoqqa qani u yoqqa eshik? Pul yetmaydi u yoqqa eshikka. Bo'pti. O'zim ham o'ylagandim. Men hamma joyga qanaqa besh qo'ydira olmaydi-da men. Do'konchi bratanni ham qo'yib chiqay. Assalomu alaykum, bratan. Va alaykum assalom. Yo'q, hech nima. Просто eshik qo'yib chiqyapman. Bu eshikni ham olamiz. Mana bu yerda eshik yo'q ekan, bu yerga ham qo'yib olamiz. Mana bu yerda zina ham yo'q. Mana. Menga eshik qo'y dedi, zina qo'y demadi. Shunga men faqat eshiklarni bilaman.
Bu yog'icha bu yog'i nima? Bu yog'i boshqa nimami yo? Bu yog'iga shag'al to'kilgan, bu yog'iga qum bo'lyapti, to'proq. Bu yerdagilar nima? Odam emasmi? Telefonda olishga barobarmi? Mana meni o'zini uyiga ham o'zini uyiga qo'ydirmabdi. Kim bilmasa merga men mana shu uyda o'zim qurib berganman. Agar merga uy qurib berganini chiqaringlar desangiz, unga bitta bo'ling kanal ochib chiqaraman. Mana bu Ozodbekning do'koni. Bu yerga ham qo'yishyapman. Cho'ska yurtdi. Mana bu uyi. Как раз. Eshik qani? Как раз. Yana ozgina qo'yib olay. Golemlarni yurishiga qarang. Do'kon mana bu yerda o'zi boshqacha ish ekan. Mana bu nop uyiga ham qo'yaylik. Nop bo'lmasa, boshqa joydan olibmiz. Nop bo'lmasa xafa bo'ladi. Mana nopni uyi deydi. Mana bu falson uyi. Falson uyiga ham bitta eshik qo'yaylik, bo'lmasa u ham xafa bo'ladi. Mana bu Karlning uyi. Jitel. Bo'ya bu yerda. Ha. Jitel. Qalaysan? Kapot qalaysan? Yaxshi. Uyingga eshik qo'yapman. Qo'ydim. Ana uying ana yerda-ku. Bo'pti, rahmat. Eshik qo'ygan bo'lsang. Bo'pti. O'zing nima qilyapsan qishloqda? O'zim aylanib yuribman. Nima qilardim? Bo'pti, aylanib yur. Shunaqa bitta ish qilma. Faqat aylanib yur. Bular tomorqasi bor. Ishlamaydilar. Ahmoq bo'lib ketishgan bu jitellar. 21 22 mer qo'yaver dedi. Yetgan joygacha qo'y dedi. Rayon poyon farqi yo'q menga. Qo'yib tashlayveraman. Chunki mana bu yerda yana bir do'konchi bratan bor. Assalomu alaykum bratan. Uyingizga eshik qo'yapman. Hoy bratan, qaravering. Ha, nima deysan? Nima kerak? Hech nima, uyingizga eshik qo'yapman. Bo'pti, qo'yaver. Shunda ham qo'yaman. Bu kimning uyi ekan? Voy, jitel, qalaysan? Ahvol zo'rmi? Mana bu o'zim do'konimga ham qo'yib chiqay. Men do'konim bu avvalgi eski uyim, mana shu do'kon qurdim. Mana bu Ozodbekning sotiladigan uyi. Bular ham bizning rayonga kiradi-ku, shunga. Xullas, korotchi bo'ldi. Jitellar. Voy, ikkalasi birda joydan chiqdimi? Nima qilyapsizlar? Men mana qo'yib bo'ldim. Bo'pti. Yo'q, qalayim. Men soxta mer bu. O'ldirib olish kerak men shunaqa. Bo'pti, o'ldirib ol. Sandiqqa tashlab qo'yaman. Ha, menga pul beraman deganingiz. Bo'pti, sandig'imni ol birsdan. Uzr, men uzr, bilmadim. Yo'qol! Ahmoq, nimaga urasan? Yo'qol, puli ham yo'q senga, yo'qol. Hali qarab turing. Qarab turing hali siz. Siz bilan boshqacha gaplashamiz. Barchangizga xayr do'stlar. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish
Unutmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.